Orqadan данный qilib asabiylarni buzgan odamlarni azoblashni yo'lini o'rgataman sizlarga. Mana ushlab turing telefonni. Gentra mashinasida mana Optra stop bo'lsa, mana orqasini ochamiz. Mana chiqaramiz, mana shtekerini. Mana shu oq kabel задний ni kabeli bo'ladi, toki, plyus toki bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Mana bu tarafda, mana shuni yo'li to'g'risida, o'shani pastida sariq kabel bor. Mana bu tarafida yo'q bo'ladi. Mana shu sariq kabel bilan mana shu xo'rang kabelni bir-biriga shunday birga qo'ysalang, mana bu orqa tumankani kabeli bu. Ochamiz. Buni ham kabelni ochamiz. Bir-biriga shunday qo'shib qo'ysalang, mana. Bir-biriga shunday qo'shib qo'yasizlar. Keyin mana chirog'i bitta yoqsalang, mana orqa tumankani shunday yoqqanlarida задний yonadi. Orqa tumankani yoqib o'chirgin. Ikkalasi ham yonib o'chadi, seli. Yoqib o'chiring orqa tumankani. Yoqing. O'chiring. Yoqing. O'chiring. Bo'ldi, zo'r.